Assalomu alaykum obunachilar. Bugun sizlar bilan birgalikda Urganch Ray Center bozoridamiz. 347-chi magazin. Nodimiz do'konni yig'nashtirish munosabati bilan hamma kostyum, cholur, troykasi, uchvaji bilan xohlagan razmer, xohlagan turlaringiz 500 ming so'm hammasi. Apkarasini 500 dan berlayotirmi? Ha, mana 500 dan olyotirman. Ballarga. O'zingiz nedansiz? Yangi bozor. Ha, ana yangi bozordan kelib olyotirlar. Razmer, svet, farqi yo'q. Qaranglar, ko'pchilik aytishi mumkin, to'lka ish odna to'ni, ya, shalvorlarni beribmisizlar. Qaranglar, bo'lmas. Bu yana oq kunak girmaydi, lekin obunachilar, galstuk oq kunak girmaydi. Troykasi, ustini kostyumi, choluri giradi. Svetlarini qaranglar buni. 500 ming so'm nodida obunachilar, 500 ming so'm. Tugatilish munosabati bilan. Hammasi. Mana. Rasulbek aka, yana bir marta assalomu alaykum. Bu YouTube kanalimizga joylanayapti. 500 ming so'm hammasi? Hammasi 500 ming so'mdan. Realni. Lekin duo ekamiz ham. Yosh kat 7 yoshdan 70 yoshgacha kostyum chorlarimiz bor. Bu seriyozda durib berib turasizlarmi? Bu aytish ongsat narsa emas. Ertaga aytilgandan keyin javob berish kerak. Bo'ldi, gap bo'lsin. 8 yilni 6 yilda ishlaymiz. Kelaverasiz. Birinchi kun dam olasang? Birinchi kun dam olasiz. Endi og'lansam ham. Kelsalar nomerlar ham qoldiramiz, ochib beraman. Bir nomer aytib o'ting. 90-lik 500 558 0012. Ana tamam. Undan tashqari endi polni komplekt ham bosiladi, to'g'rimi? Masalan, oyoq kiyim dedilar ko'pchilik. Oq kunak dedilar baribir. Plastik model kostyum olib kimsa ana uzunroq tufli, jinsilar kiysa makasin. Birinchi aksiyamiz vakili o'tibdi ana. Aha. Endi og'amiz yangi bozorlik klientimiz. Yuzimiz tushmadi-da, lekin shu mikrofonni hozir sizlarga beramiz, gaplaberalik qilib. Usta rostini nima ekan? Gaplaring kelib. Rostini mana oldik, keldik, mana ko'rdik. O'zingiz nedansiz? Yangi bozordan. Yangi bozordan. To'yami xudo xolasa? Yo, ishi. Ha, ishami? Ay, maladiz, ish olsam zakonni oldina parlament deb. Ularimiz ham ko'rishlari mumkin. Hammasini razmerlari bor. Aha. Skitkada ko'p odam aytadi, razmerlari yo'q, 1-2 qolgan deb aytadi. Yo'q, hammasini razmerlari bor. Do'konni sotilishi munosabati bilan bo'lib turgan aksiya bu. Ha, do'konni yig'nashtiratirsizlar o'zingiz, sotilatir. Sotamiz, ha. Bir do'konni sotamiz, biri ham qoladi. Endi sotib oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar, bu yon tomoni sotiladi, bu yon tomoni endi o'zlaringiz to'ldirasizlar pulni. Ha. Maladiz, barakasini bersin. Mana xalq xizmatlar cholur addeni, adden cholurlar ham bor. Ha, bu pidjaklarimiz ham. Bu pidjaklarimizni 350 da 300 sotilgan hammasini 200 ming so'mdan qo'yamiz. 200 ming so'mdan pidjaklar. Ha. Bu optim narxlardan ham past bular. Gap bo'lsin, 200 ming so'mdan pidjak, 500 ming so'mdan troyka usti pasti polni ichi. Bular ham 500 danmi? Hammasi 500 ming so'mdan. Bular 4000. Ey, bular qo'yib berib turmasizlar o. Bular qo'yib berib bilmaysizlar. Bular ham qo'yamiz. Bular 900 deb 870, 850, 800 sotilgan. Hammasi 500 ming so'mdan bular. Mana nima bo'lmagan, nima deysizlar buni aslida? Men narxda kostyum, cholur, troy. Bunda 3 vaj olaman da, 2 vajmi? 3 vaj bo'ladi. Kostyum, cholur, jaket bo'ladi. Fasonlar ham bogati ku bular, ay. Dum chiroyli bo'lib turadi, giyo bolalarimizga, hofizlarimizga dum chiroyli bo'lib turadigan narsa. Svetlana qana almashtirib bir 3 narsalarni tushib oladimi? Almashtirib masalan, ko'pchilik artist deb turibsiz-ku-na. Hofizlarimiz 3 svetdan 3 xil. Giyo bolalar 2 xil. Qora, go'k aralashatib olsalar, dum chiroyli bo'ladi, galstuklarini podarka etib beramiz nima olamizsa. Galstuk ham podarka oladi. Galstuk ham podarka oladi. Endi bu gap. 2-ni 3 olaman desalar, xudo xolasa. Ha, bonusini, ay? Bonusini. Endi adresni yaxshilab tushuntirib anga qo'ysiz. Rasindir bozor, Urganch buyum bozori. Bu yon tarafdan Sagilamlar tarafdan kelganda, girganda o'ng chap qo'lda ikkinchi qatordan ikkinchi do'kon bo'ladi. Aha, bemalol kelarsizlar. Agar adresini tushunmasangiz, boshqa ma'lumotlar qiziq oladigan bo'lsa, nomer qoldiramiz obunachilar, ekranda nomer qoldiramiz. Bemalol bog'lana olasizlar. Yana bir telefon nomerini aytib bering. 2 nomer aytamiz. 90lik 558 0012, 99lik 548 0012. Foydalanib qolinglar. Albatta, bu video faqat sizlar uchun emas, obunachilar. Yaqinlaringizga yaringlar, to'y boshlab qo'yganlar bo'lishi mumkin. Yo, olaman deb o'tirib qolgan bo'lishi mumkin, planga kirib qo'yganlar bo'lishi mumkin. Yaringlar, foydalanib qolsinlar obunachilar. Qo'ldan kelgancha shunday foydali va kerakli videolarni sizlar uchun joylab boramiz. Yaqinlaringizga jo'natib qo'llab-quvvatlab turinglar obunachilar. Rasulbek aka, sizlarga addeni rahmat shu narxlar uchun. Salomat bo'linglar.